Xursanddim. Rahmat. Otabek Shukurov, yarim Odiljon Hamrobekov, Akbar Alijonovlar maydon markazida o'yinni to'liq nazorat qilib, raqiblarimizga imkon qoldirmagani ham meni xursand qildi. Abbosbek Fayzullayevni tezkor harakatlari raqib himoyachilarini sarosimga solib qo'ydi. Rahmat katta, muhtaram. Eldor Shomurodov, Jamoliddin Masharipov o'yinchilarimiz butun jamoa ortidan ergashtirib, o'yin ruhini belgilab berdi. Rahmat. Albatta, Timur Tahirovich, man sizga ham alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat. Timur, hozir bitta gapni man aytaman, qaror farmonga qo'l qo'yaman. Butun o'zingiz bosh jamoaga O'zbekiston iftixori unvoni beraman. Rahmat kattakon, muhtaram prezident. Boshimiz osmonga yetdi. Timur, ikkita uchta ballarga so'z ber. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Sizni tabriklaymiz mana shu tarixiy natija bilan. Rahmat, qahramonliging uchun rahmat, bolam. Rahmat kattakon. Juda ham xursand bo'ldik mana shu tabriklarni eshitib, hozirgi unvonlarni eshitib, boshimiz osmonga yetdi. Rahmat kattakon sizga. Duolaringiz bilan mana shu tarixga erishdik. Yana bir marta mana shu bugun telefonda ota onalaringizga mani nomimdan rahmat. Mana shunday farzand o'stirganligiga hammalaringga, ota onalaringga prezident rahmat deb aytdi deb hamma komandaga aytgan. Albatta, albatta. Rahmat kattakon. Hurmatli prezident, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, O'tkirbek. Man qahramon deb bilaman man seni. O'zim ko'rib hali quchoqlab rahmat deyman senga. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Rahmat kattakon siz tabriklaringiz uchun va shunaqa vatanimiz borligidan juda ham biz xursandmiz. E'tiboringiz uchun sizni va muxlislarimizni oldida yuzimiz yorug' bo'ldi deb o'ylaymiz. Xudo xohlasa, bundan ham yaxshiroq natijalar qilib, sizni va xalqimizni har doim xursand qilib yurishga harakat qilamiz. Rahmat javobim. Bu ulug' ayon kunlarda butun xalqimizni xursand qildilaring. Hammasi vatanimiz va siz uchun. Rahmat katta sizga e'tiboringiz uchun ham bizaga. Sog'.